Har doim shu yerdan olib turamiz biz ham. Oilaviy kelib, shu baliqlardan, kapchonilardan, lososlardan olib turamiz. Sifatiga gap yo'q. Joni sog' bo'lsin. Kamchiliklar bo'lsa o'tamiz, aka. Ko'cha ko'pincha ko'rib turamiz Instagram. Ha, Instagramni kuzatasiz. Ha, kuzatamiz. Yangi baliqlar kelganda kelamiz biz. Норвежский лосось, форель, ставим har doim bor свежий. Лосось, форель, har doim. Ассортимент zo'r makaronlar bor. Tovarlar pozitsiyasining xilma-xilligi bilan ishchilarning juda xushmuomalaligi, kerak bo'lgan hamma nimalarni muammosiz topishimiz shu tomoni ma'qul menga. Kelaversa, постоянно shunda olamiz, постоянно klientimiz va jardim yaxshi. Assalomu alaykum barchaga. Beshakenga keldik. Bu internetda ko'rgandim, mana keldim. Bu ta'mini ham ko'rib, mana o'zimizga xarid qildik. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Sizlarni ham taklif qilamiz. Gap yo'q lekin baribir.